Bitta mana shu apparatni olib qo'ysangiz, xudo xohlasa, juda ishingiz tez va sifatli bitadi. Ichiga дробилка dan chiqarilgan mana bunday makkalarni va somonlarni hammasini bitta solib qo'yasiz, chiroyli bitta solib turib, keyin 220 volt tokka ulaysiz, bitta knopka orqali mana shu bitta yurgizib, xudo xohlasa, mana shu ichidagi chiroyli yemlarni sizga chiroyli qilib va sifatli qilib 10-15 minut oralig'ida zo'r qilib aralashtirib beradi. Bizda bunday yem мешалка larimizni xohlasangiz, siz uchun xonadon sharoitiga yoki mini fermaga mo'ljallangan kichkina varianti, xohlasangiz mana bunday katta variantdan bizning Altemir zavodimizda ishlab chiqarilmoqda. Xohlasangiz 220 voltga, xohlasangiz 380 voltga ishlaydiganlardan bor. Agar siz xohlasangiz balonli variantda, xohlasangiz, hop, mana bunday katta balonli variantda va balonsiz variantda ham tayyorlab berish imkoniyatiga egamiz. Hop, bu apparatlarimiz yem aralashtirgan мешалка larimiz 220 voltga ishlaydi. Aynan hozir mana shu. Hop, og'ir yemlar uchun 300-350 kilo sig'imga ega. Reduktorlari yangi. Reduktorlari yangi, motorlari yangi, ремень защита lari bilan jihozlangan va o'zida voltmetri, tokli voltni ko'rsatib turadigan va mana bunday avtomatlar bilan jihozlangan. Ichida mana shunaqa to'la yem bilan mabodo свет o'chib qoldi yoki ichingiz zaril bo'lib turib ketib qoldingiz. Xudo xohlasa, ichida to'la yem bilan qolgan holatda bo'lsa ham, bitta avtomatni ko'tarasiz, mana bunday sizga juda chiroyli qilib aralashtirib beraveradi. Yoki sizda ikkita mol, hop, mol qo'yib qo'ygansiz, mollarni o'g'irini orasida joy bor. Albatta buni, hop, u yoqdan bu yoqqa yetalab yurib, molni o'g'irini tepasida bemalol berishingiz mumkin bo'ladi. Balonlari ham bor, balonlar qo'yilgan. Endi 10 minut, 15 minut oralig'ida bitta aralash, mana shu chiroyli aralashgandan keyin mana bu joyda o'zini to'kadigan joyi bor. Shuni bitta ochiladi, mana. Ochilgandan keyin aralashgan yemlarni mana shu holatda bu yem aralashgan мешалка miz to'kib beradi. To'kishni ko'ryapsizlar. Juda chiroyli qilib aralashtirib bo'ldi mana hozir videomizda 5 minut, 10 minut ishladi. Xudo xohlasa, juda chiroyli bo'lib aralashgan. Hop, ichidagi o'tlarni o'zi mana bunday qilib bu tomonga itarib chiqarib beradi. Xohlasangiz, mana mollar tepasiga olib borib, mana shunaqa qilib ichidan to'kish imkoniyatiga ega. 220 voltga ishlaydi. Balonlari bor, reduktorlari yangi, motorlari yangi. Bu 220 voltli universal yem aralashtirgan мешалка miz. Xohlasangiz, silos bilan somonni aralashtirib beradi, xohlasangiz, somonni o'zini tezda teritib qilib beradi, xohlasangiz, donlarni, bug'doylarni hammasini aralashtirib qo'ylarga ham yem ham tayyorlab berish imkoniyatiga ega bu мешалка miz. Buni qarang aka aralashtirganini. Mana hozir. Adashmasam 5 minut плюс-минус ishladi. Makkalari, betidagi makkalari hammasi suvlar quyganmiz, xudo xohlasa, juda chiroyli qilib, birday qilib va mayin qilib aralashtiradi. Bu qo'lga umuman sanchilmaydi, xudo xohlasa, mayinligi ham juda zo'r. Hop, ichidagi yemlarni hammasini ezib yuborgan, mayin qilib yuborgan, xudo xohlasa. Bu, hop, universal o'sha yem aralashtirgan мешалка miz narxi, balonlik narxi 6 million 800 ming so'm, balonsiz narxi 6,5 million so'm bo'lyapti. O'zimizning Altemir zavodimizdagi narxi. Endi доставка qilib bersak, доставка xizmati masofaga qarab kelishgan holatda qo'shiladi. Endi bu мешалка mizni kichkina varianti. Endi mana bunday katta variantdan, gigantidan 900 kilo, ya'ni 900 1 tonnagacha oladi og'ir yemlar uchun. Hop, silyos, somonlar bo'lsa, unda kilosi ozgina kamayadi. Endi og'ir yemlarda sinaganmiz, shunaqa sig'imga ega. Bunimizda ham, hop, mana bunday reduktorlar bilan jihozlangan, yangi reduktor bo'ladi, zanjir orqali o'tkazilgan. Hop, motorlari российский mis motor bo'ladi va 380 volt tokka ishlaydi. Mana bunday o'zida 3 faza avtomatlarigacha qo'yilgan. Mana shu avtomat bitta ko'taramiz, мешалка miz ishga tushadi, xudo xohlasa. Aralashishlarni ham ko'ryapsizlar, juda chiroyli va zo'r sifatli aralashadi. Aralashlari hamma yo'g'i zo'r. Bu katta bo'lishiga qaramasdan, buni ham balonchalari bor. U yoqdan bu yoqqa yetalab yursa bo'laveradi. Xudo xohlasa, aralashib bo'lgandan keyin mana shu ichidagi yemlarni mana shu joydan bitta ochadigan joyi bor. Bu kattada ham xudo xohlasa bitta ochiladi mana. Aralashgan yemlarni o'zi chiroylab itarib, mana bu tarafga chiqarib to'kib beradi. Endi bu yem aralashgan мешалка miz kichkinasi ham va kattasi ham, bu ham ikkala chekkasidan yemlarni yig'ishtirib kelib, mana shunday toshib bir-biri qaynaveradi. Ikkalasidan yig'ishtirib keladi va yoniga yana tushaveradi. Va aralashib bo'lgandan keyin mana shunaqa qilib chiroylab o'zi itarib chiqarib beradi. Bunda ham mana qarang aka, aralashgan yemlarni вообще zo'r, makkasi, bug'doyi hammasi zo'r bo'lib aralashgan. Ko'ryapsiz. Tezda o'zi mana sekin-sekin itarib chiqaryapti. Bunimiz ham ichida to'la yem bilan yana bitta yurgizib yuborsak, yana ishlab ketaveradi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, bu yem aralashgan мешалка larimizni aynan shu kattasi 901 tonnaligi narxi 15,5 million so'm. Bu ikkalasini orasida 700 kiloli bor, 600-700 kiloli. Uni narxi 13,5 million so'm bo'ladi. Hammasi balonli variantda bo'ladi. Xudo xohlasa, agar sizga balonsiz variantda ham kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqsangiz, tayyorlab berish imkoniyatiga egamiz. Endi bularimiz katta-katta firmalarga, o'sha chorvasi ko'p akalarimizga, bularimiz kichkinasi o'sha mini firmalar uchun yoki xonadon sharoitiga, uy sharoitiga foydalanish uchun. Xudo xohlasa, bizda yem aralashtirgan мешалка larimizdan bor, katta va kichkina variantda. Undan tashqari universal дробилка larimiz, atala qozonlarimiz hammasidan bor. Bu universal дробилка larimizni 1 million 800 ming so'mdan tortib, hop, 3,5 million so'mgacha 220 voltga ishlaydigan universal дробилка larimiz bor. 1 million 800 ming so'm, 2 million 300 ming so'm, 2 million 600 ming so'm, 3 million so'm, 3 million 300 ming so'm, 3,5 million so'm. Xudo xohlasa, bizning Altemir zavodimizda xonadon sharoitiga eng yaxshi va nomer 1 universal дробилка larimiz, xudo xohlasa, ishlab chiqarilmoqda. Bularimiz hamma aytgan narxlarimiz o'zimiz shu yerdagi Altemir zavodimizdagi narxi. Доставка qilib bersak, masofaga qarab доставка xizmati ozgincha qo'shiladi. Xudo xohlasa, bu universal дробилка larimizdan mana shopir akamizga yuklaganmiz. Juda chiroyli, xudo xohlasa, o'z egalariga yetkazib berilmoqda. Mana bu joyda rezina matlarimiz va undan tashqari bu joyda universal дробилка larimiz toshkentlik mijozlarimizga chiqib ketyapti. Undan tashqari mana atala qozonlarimiz 500 litrlikdan, xudo xohlasa, o'z egalariga chiqib ketyapti. Bizda bu tarafda mana universal дробилка larimiz va undan tashqari qolgan mahsulotlarimiz cheklanmagan miqdorda bor. Xudo xohlasa, bemalol Altemirga aloqaga chiqishingiz mumkin. Ishingizni chiroyli qilib va sifatli qilib tez kunlarda bitkazib beramiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videoda qolib ketgan kamchiliklar bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozishlaringiz mumkin. Xudo xohlasa, keyingi videolarimizda to'lig'icha ma'lumot berib ketamiz. Rahmat.